Hurmatli do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan mehmonxona ochilib. Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbekda mana Shoim ko'prik harbiy fermasida mollarimiz yuklab berib yuborilyapti. Ha, bu yuklangan mol To'yragan fermasidan chiqib keldi. 23 milyon 700 minga 25 litr sut beradigan sigir beribdi. To'yrakamizga rahmat. Halbek ham chiroylantirib berdi. Uni ham yuklaymiz, ko'rasizlar. Mana bu molimiz birinchi qolinga 25 litr suti bor ekan. Sovib olingan holati. Hozir xufton vaqti bo'lyapti. Xudo xolasa Buxoroga ketyapti molimiz. Yaxshi kunlarga buyursin. Nasib qilsin. Hammamizga mana shu molimiz 23 milyon 700 ming so'm bo'libdi mana. Hurmat bo'lsa, yelimlarni qarang. To'yrakaga rahmat. Chiroyli berdi mana mehmon ekan deb. Mana bolasi. Mana jonivor. Menga qarab turingmi, sehr olmas. Takrorlayman. Bu yerda mana hozir Halbek fermasida mana bu sigirda ham birinchi qoringa 2 dona tishi bor. Bugun ko'rsatilgan molimiz sira sotildi. Bu ham sovib olindi hozir. Mana mana shuni oldin yuklab berib yuboramiz. Halbek necha pul bo'ldi bu? 23 million bo'ldi, aka. 200 ming kam 23 millionga mana bolasi. Birinchi qorasi mingtar. Bolasi. Bolasi bu qocha. Nechta sutga bu? 20 ta. 20 litr sutga. Chiqing olib oshnang. Jonivor, hozir sovg'a olim. Bu ham menga. Ayting, o'ning sog' bo'lsin. Katta. Yelin solib ekan sigir. Ko'zini qarang ostini. Sovg'a olingan hozir. Sog'ib. Hozir sovg'a olim. Nari yo. Amakini o'zi shetdi. Tekshirib ko'rib oldim hozir. Sutini ham. Ha, hozir. Hozir yoqdan yuklaymiz. Halbek? Ho, aka. Mollar arzonmi sizning? Arzon, aka, raspredaj bo'lib ketdi. Ichkarida qanaqa mollar bor? Ichkarida Rossiyadan kelgan provozniy bor, aka, birinchi. Sifatlari sizda. Ha, ishingizga yuklab berib yuboramiz hozir. To'yir ekan, lekin chiroyli qilib yuboribdi-da, narxi. Ayda, avval yuqib ketsin. Ha, shart. Mana endi ichkariga kiramiz. Halbek, keng yuring endi ichkariga kiring. Mollarni ko'rsatdik. Sizda mollar zo'r bor ekan. Endi aytasan be. Sifatlar sizda. Mollar zo'r bor, aka. Puli ham arzon, a? Puli ham arzon, aka. Nech pul qilib beryapsiz, xudo xolasa? Men o'ziga qarab qilib beramiz, aka. Kevursda tepasi gaplashamiz. Kevursda berib yubordim, 200ga 23 ga. 20 ta sutga. 20 ta sutga 2 kun simmental birinchi qolim. Ya qoil. Mana ichkariga kirdi. Mana sotilgan oldi Samarqandga tug'di berishga. Mana mana shunaqa molni bu holva hali solgan, aka. Mana molni qarang. Bugun yana ham qo'zg'atib yubordi, ha? Ertalabki videodan ham ancha kengga ketdi. Mana bordi. Mana 26 milliondan sotilgan edi 200 kam tug'di berishga. Dastakasi chiqdi. Hurmatli do'stlar, ertalab ko'rgan bo'lsan, ayni video chiqaraverdi, yur. Ko'stimasi mashalloh, yana yerini sotdi, ancha 3 kunda ko'rasizlar buni, yerini. Sig'may qoladi ostiga. Ko'ryapsizmi? Jamolga hali bu yetirsa 26 million 200 kam. 25 million 800 mingga sotganman. Dastakam qilib berasiz. Dastakasi ichida ham tug'di berishga ham berganman, aka. Ya baraka toping. Otangizga rahmat. Elni xizmatidan qo'ymasin. Mana shunaqa mollar olib kelavering. Mana mashinani shunaqa qilib beraman Jamolga. Qo'ng'iroq. Yomon so'rayapsiz. Bu nima? Bayev deganlar mana shu bo'ladi. Birinchi qori. Birinchi qori 2 kun. Bu ham yomon savoradi yerimda. Xudo xolasa. Bu nechi pul bu? Buni ham shunaqa qilib beraman, 26. Tug'di berishga. Tug'di berishga qilaman. Mana molingiz tuqqan varianti mana. Tug'gan bu. Hozir sovg'a olindi. 18 ta beryapti. Yeni yotdi bolasi. 18 ta sutiga pul qancha? 3 mingga bera olaman, aka. Rost aytasiz. Rost aytaman. Yaxshi qo'yli. Birinchi qora, na? Birinchi qora, 2 kun ich. Yo, gap yo'q. 23 mingga bera olaman. Uzoqda. Mana mana mollar ham bor mana. Halbek firmasida. Arqaya oldi keng sifatli molda mana. Rosa yerini buzib yuboradi. Bular Rossiyadan kirib kelgan, aka. Nechi pul bular? Bular tepasida gaplashamiz, aka. Narxini? Ha, narxi. Bo'ldi mana. Mana shu mollar ham bor mana. Kelaverasiz. Mana yetirib kelyapti hammasi. Mol. Yerini qattiq savoramiz mana bular. Mana aka, hammasi yetirib kelyapti mollar. Boshqacha yerini solib kelyapti ular. Ho, bir 28 mingga sotilgan edi. Eshingizda bo'lsa, talashib o'tib ketgan bo'lar. Aha. Ana shulardan zo'r o'tib tushadi, aka. Bu osti kerak bo'lsa. Ha. Bu sotilgan parkent akamizga. Barakasiz, mana yerini solib kelyaptilar, xudo xolasi tug'ib beradi ana mol. Katta mol juda cherisi. Kelaverasizlar. Aha. Berganmi? Boraligini qanday buni yeyishini. Gap bo'lishi mumkin emas. Hammaga omad tilaymiz, kelaverasizlar, mollar serob. Halbek fermasida sigirlari arzon, sifatli, xudo xolasi. Kelganda yemish sog'lig'ini ko'rib olishni tavsiya qilaman. Qayerda mol osalangan ko'rib, tekshirib olinglar. Hammaga omad. Halbek mana arzon qo'yapti sigirlar, kelaverasizlar.
savdolashib olasizlar yana ham kelganda chiroyli.